Bu yog'iga mana bu mashinada davom etamiz. Toyota Land Cruiser. 4x4. Oho. Kattaligini, balandligini qarab bu mashina. Xullas, ana обед imizni olib oldik. Mana bu to'g'ri do'kondan u bu narsalar olib oldik. Mashinamiz esa kech payt kelgunimizgacha shu yerda kutib turadi. William. William. Guide. Ha, guide. Ha, driver. Driver guide. Ha, driver guide. Okay. When we reach the gate. Bu mashinamizni qisqacha обзор i. Xullas, mashina narxi 200 dollar va parkka kirish narxi bir kishiga 200 dollar ekan. Interest park for one person 200 $200. 200 dollar. I'm writing for you. And this car 27,000. 27,000? Yes. Whole day. Whole day. 25. Do 26. 25. Do 26. Business. 26. Ey, ko'ryapsizlar, 200 dollarga ham ko'nmayapti даже. 200 dollarimiz 25 ming bo'ladi-da, bu 27 ming so'rayapti. Даже 200 dollarga ham ko'nmayapti. Ha, ko'ndirib olamiz hozir. Mana hozir o'zimiz bilan birga kelgan shoferga 200 berdim. "Ko'ndir 200 ga", deyapman. Ko'narmikan? Anasema ini. 200 dollar. Vehicle. Safari. Okay, no problem. Vehicle. Yes. And then now 200. Four. 100. Now business done. Xo'sh, mashinamiz обзор i. Orqasidan uni термобокс bor, ya'ni холодильник bor. Bizga холодильник shart emas.